Lada mashinalarni ko'rsatamiz. Balonlari o'rtacha. ABS, konditsioner hammasi bor, registrator. ABS konditsionerlari bor deydi. Пробег necha? Пробег necha? 200 dan o'tdi. 200 dan o'tdi deydi пробег ni. Lavilar qo'yilgan ekan. Metan 4 поколение. 4 поколение. Yani shu yerda hozir nesi bor, bittasi родной. Ha, shu bir narsa tiyibdi-da. Motorni ochib beramizmi? Nelarni ham yaxshi bolalar qilibdi voy. Bola bor. Motor nechalik buni? Bu 1.6 Renault. 1.6 eng. Bo'ldi. O. ABS, konditsioner. Ha. Puli necha so'm buning? 95. 95 million so'm. Qanchaga bitadi naqd pulda ustida sanasa? Endi sanab bo'lsa 1 so'm, 2 so'm ozroq qaytamiz. Ko'p qayta olmaysizmi? Ha, обмен variantlar bor. Ha, avtokredit, Bari bor. Telefon nomerlar. 88 353 00 33. Nerdan mashina u? Oltinsoy. Berun. Yaxshi. 2017 yil Lagos mashinalardan ko'rsatamiz, hurmatli obunachilar. Balonlari o'zining sakat eskasi родной. Kraskasi bormi, brat, buning yo'qmi? Kraska родной 100%. Mana shularda lekin sal chizilgan yerlari bor ekan. Ha. Yetti mestami? Qancha so'm? Pul 135 kelishamiz. 135 million so'm ustida. Qanchaga bitadi? Naq. 30ga. Naq 30 ga bitadi. Bata kredit bo'ladi O'zbekiston mashina. Ha. Bir oy yarim oy yetmagandan xaraj beramiz. Metani bormidi bu? Metan hava kiyimda. Nechalik? 2.30lik bor. Telefon nomerlar 99dan 99 dan 952 952 02 14. 02 14. Ha. Yaxshi. 2013 Spark'dan tushib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Bolalari toza. Shubha yo'q. Mana shu yerlar ishlangan ekan, mana polni rullari. Polik bor, chexollari o'zining родной ekan. Ha, toza bolalar bor ekan. Shular ishlangan ekan bu. Metani bormi? 65 metallar bor. Kraskasi yo'q dedingizmi? Qayerda? Nerda? Chiziq kopyasida bor. Ha, mana shularda bor ekan hozir. Pul necha so'm? 70 kelishamiz. 70 million so'm. Naq ustida sanag'ini qancha berasiz? Kelishamiz. Ha, telefon nomerlar 99dan 99 dan 566 566 0906. 09 06. Yaxshi. 2020 yil Cobalt'dan chiqib o'tamiz. Шумка bor o'xshaydi. Шумка, полик bor, полный. 106 000 пробег. Механик. Bolalar tap-toza. Краска si yo'q, a? Hech qayerda. Toza. Ha, motorlarni ham yuvdiribsiz-ku, чист etib. Aziz bari bor. ABS, konditsioner bor ekan. Yaxshi. Hurmatli do'stlar. Puli qancha, Umar? 135 aytamiz. 135. Narxga qanchaga bitadi? 30 o'rayapti. Telefon nomerlar? 91dan 273 95 65. 95 65. Narx kredit, barter anda mashinalar bormi? Ne var ya, almashuv bor. Siz qancha yil? 2023. 2023, ha? 15 yetib turibdi. 15 ming пробег. Краска lari qanday? Краска yo'q. Motorlar qo'yilgan motor. Motorlar bor ekan. Родной dan toza. Ha. Чехол, полик bor. Lasettini qo'yilgan. Ha. Ko'rraqil ekan, yaxshi qilib qo'yibsizlar. Yo'l qarasi yo'q, ustida zo'r. Metanchalik? Metan 75 lik. 75 lik metan bolalar bor, ha? Qancha metr? Qancha so'm? 150 aytamiz, qaytib beramiz. 150? Ustida qancha bitadi narxga? Oxiri kelaversin, gaplashib. Kelishib beramiz. Bermaydigan mashinami? Telefon nomerlar? 97dan 97dan 508 508 46 47. 46 47. Qolgan ma'lumotlarni o'zingiz. Ham bo'laveradi, barter yo'q. Ha, kredit, barter, barter yo'qmi? Barter yo'qda kredit bo'ladi. Ha. Egasidan telefon qilib so'raversa, qolgan ma'lumotlarni bizga bir. 2021 yil avtomat deydi. Metallar поколения 96. Ha. ABS bari vajibat, konditsioner ishlab. Bolalar tozadan. 86 000 пробег. Avtomat. Чехол, полик lari bor ekan. Mana shunda o'zlari ham qo'ydirilgan ekan. Краска si qanday bor, Murod? Toza. 100% toza, tekshirtirib olaveradi ғой. Teskatib, kilometr bo'laman hamma yerda. Ha, metanchalik? Metan 90lik. 90lik metan, ha? Mashina salonda hamma narsa bor, to'liq. Ha, Чехол, полик bari berishgan. Tayyor mashina. Avtomat zo'r bu. Qo'limcha so'm? Puli 140 aytib turibman. O'zbekiston mashina bo'lsa barter etaman. Avtokreditga 18 million bilan minib ketaveradi. Nomer texpasporti bari ichida оформление. Oylig'i 4 milliondan sal ziyod bo'ladi. 4 million hisob qiladi. Ha. Telefon nomerlar? Telefon nomer 90dan 660 44 00. Mashina o'zim otimda, hech qanday muammosi yo'q. Ha. Yaxshi. 2023 yil mexanik Gentra'dan chiqib o'tiramiz. Bolalar qo'yilgan. Шумка yo'q. Onda uylar qo'yilibdi-ku. Пробег qancha? 5000. 5000. Qancha aytib ko'raman? Paket ekan u hali. Ava. Ha. Paket mashina ekan. Balon qo'yilibdi-da. Balon, videoregistratori bor. Ha. 5000 yurgan, 23-yil. Ha. Metani yo'q. Metani yo'q. Hali toza mashin. Birinchi nomeri olinib turibdi. Narxi 155 million. 155 million so'm. Ha, kelishiladi. Avtokredit, Avtokredit, barter bo'lib berar. Bo'lib berar emas, ozroq deb turamiz. Ha, 1-2 oy qarashasiz-ku. Ha, qarashamiz 1-2 oy. Ha. Telefon nomerlar? Nomerlar 94 dan 455 50 05. 50 05. Ha. Erding mashina? Beringniki. Telefon etasizlar, bo'lmasa Telegramda yozasizlar. Ha. Shu nomerda Telegram ochilgan qo'ying. Aytgan nomeringizda. Bo'ldi, yaxshi. Xatardan tushiradi. Amromi? 2015-yil. Ha, Spark mashinalarini o'chirib o'tamiz. Bo'sh balonlar qo'yilgan. Balolar qo'yilgan. Diski. Ha. Ichini hamma narsasi. Shu narsa mana kraska ko'chgan yerlari Chaqqa bor. chuqqa urilgan endi. Uchiq dash degan yerlarida. Ha. Chunki Shunka bor ekan. ichini hamma o'zi tozadan qo'yilgan. Malibarol, monitor. Ha. Приятный bo'lib turibdi ichi. Monitorlar bor ekan. Netanchalik? 65 lik mi? Ketani 65 lik oldi. Rahmat balonslar. Kraska qanday yerlarida bor? Yo'qmi? Kraski shu kapotning shu yerida bor edi, yani shu. O'zi tekshirtirib oladi-ku baribir. Ha. Biz Ustozlar haydamayondan so'ng bilmasak uni hozir yo'q desak bo'lib chiqsa o'zi tekshirtirib olaveradi. Почти yo'q hisobida bizni Nerdan mashina? 4 yillik. 4 yillik ekan. Mana o'zi madimda turibdi. Generalni ham berib bilaman. Odam oldi sotdan ishlaymiz. Telefon nomerlar? Dokumentimda muammo yo'q. Telefon nomer 94lik 389 92 62. Kredit, barter yetmaganda Yo'q, qarash. barter bor. Qanday mashina? Matizmi, Nexia'mi, Tico'mi farqi yo'q. Ha. Ko'narak Spark bo'lsa Sparkni ham olaveramiz barter. Ha. Yaxshi. Cobalt bo'lsa ham bo'ladi. Ustini pulini beramiz. Barter bor dedi. Kelishib olaverasizlar telefon qilib. Tayyor mashina shuncha urilib turibdi.